E'lon berishga yaqin og'aynimiz kelganlar. Mashinani nomeridan ham ko'rsanglar bo'ladi. O'zimizni Shahrisabzdagi mashinasi. Yil 2023-yil, краска lari toza, полный фулл, ABS, люк, hamma narsasi bor. Mashinaga to'liq original наворот tiqilgan. 3 этап li keramika полировка ham qilib qo'yilgan. Слой шумоизоляция larda, американка original fara, Nexia Impress корейский yangi yumshoq balonlarda, тонировка, разрешение, глянцевый стойка, 908 mejigar pultlari bor. Mashinani to'liq обзор qilib beramiz sizlar bilan birgalikda. Salon holatlari. Malibu rul, Malibu bar, полный ishlayapti hamma narsasi, PRNDlarigacha. TS original monitor, Captiva Bradley, salon освещения lar qilib qo'yilgan, start stoplarda. Salonlariga kardinal yaxshi чехол lar qo'yilgan. Bagajlarda 4-поколение metan gaz, Optra stoplarda. Holati zo'r. Olib minishga, haydashga tayyor, ko'zimizni oldida yurgan garantiyali mashina. Xo'p, buni narxi 16 500 AQSh dollari. Naqdga savdosi bor. Egalari nomerini ham qo'yib qo'yamiz. Avtokreditga eng minimal 46 million so'm boshlang'ich to'lov bilan chiqarib beramiz. Hamma dokument расход lari ichida. Oylik to'lovi 5 million 700 mingdan, mashina to'liq nomingizda bo'ladi. Agarda sizda ko'proq to'lash imkoniyati bo'lsa, quyidagi nomerlarga telefon qilsangiz, yana ham batafsil ma'lumot beramiz. Краска, пробег hammasiga javob beradigan garantiyali mashina qidirib yurgan tanishlarga yuborib qo'yamiz.